sizlarni Oʻzbekistonning eng katta boyligi, bebaho xazinasi sifatida yuksak qadrlayman. Siz xorazmiylar, farg'oniylar, biruniylar va ibn sinolar, Ulug'bek, Navoiy va Boburlar, Buxoriylar va Termiziylar avlodi sizlar. Hozirgi yangi O'zbekistonda 3-chi renessans poydevorini kim tashkil qiladi degan savol albatta unga aniq javob bor. Faqat va faqat sizlar. Qayta tug'ilmoqda. Mazkur pullar Zakovatning Brain Ring musobaqasining g'olibiga taqdim etiladi. Bu Ozbek Power. Adolatda kuch, Zakovatda kuch. Tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. Birinchi savol. Hammaga omad. Ring maydoniga vaholan. Navbatdagi manzilimiz Samarqand viloyati. Yuqori cho'qqilarda albatta yangi O'zbekistonga birgalikda qilamiz.